Yoz mavsum boshlangac, O'zbekistonda turistik oqim ham kuchaya boshlaydi. Jumladan, Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani o'ziga mahalliy va xorijiy mehmonlarni jalb qiladi. Bir kunning o'zida bu yerga 48 mingta sayyohlar kelishi bu joyning naqadar mashhurligi va ahamiyatli ekanini bildiradi. Tasavvur qiling, 50 mingga yaqin O'zbekistonning va dunyoning turli joylaridan mehmonlar keladi. Ammo shu mehmonlarning o'zidan qoldirib ketayotgan chiqindilari ham shu qadar ko'p va salmoqli bo'ladi. Albatta gap egasini topadi. Chunki sayyohlar ichida tozalikka rioya qiladigan va o'zidan axlat qoldirmaydiganlar ham bor. Afsuski, hammaga nisbatan ham bunday so'zni ishlata olmaymiz. Я являюсь заместителем директора туристско-рекреационной зоны Чарвак. Ежедневно из Бостанлыкского района вывозится около 88 тонн мусора. И я с уверенностью могу сказать, что 70% из них – это мусор, который выходит от отдыхающих. То есть это не жители Бостанлыкского района. Мне кажется, одна из главных проблем – это то, что люди думают, что это, особенно те, которые приезжают сюда отдыхать, очень потребительское отношение к этому району. Никто не думает о том, что здесь живут люди, что здесь растут дети, мечтают, ходят в школы, что это чей-то дом. И поэтому то, что вы видели сегодня, начиная от мусора, заканчивая порчей деревьев, вырыванием этих краснокнижных тюльпанов, разведением костра, к сожалению, государство не может едиными силами это все решить. Поэтому мы бы очень оценили поддержку СМИ в освещении вот этих тем, так как люди должны научиться ценить то место, которое, во-первых, не является их собственным, а во-вторых, они должны научиться ценить вот то природное наследие, которое у нас есть. И чуть позже мы покажем вам места культурно-исторической важности. И многие даже не знают, что в Бостанлыке 120 объектов культурного наследия, что здесь очень богатая история и культура. Поэтому мы надеемся, что сегодняшний пресс-тур сможет эти темы поднять и, может быть, хоть как-то научить людей бережно относиться к этой территории.
turist tomonidan, mana shu dam oluvchi tomonidan qilinayotgan qoida buzilishlar bo'yicha oxirgi kunlarda eng ko'p uchrayotganlari? Oxirgi kunlarda, hozirgi kunda mana mahalliy va xorijiy turistlar Bo'stoliq tumaniga eng kelmoqda. Ya'ni Bo'stoliq tumani o'zingizlar xabaringiz bor, eng so'lim go'shi bo'lganligi uchun ancha fuqarolar dam olish uchun kelyapti, mahalliy va xorijiy turistlar. Asosan eng fuqarolarda ko'pi bu, ya'ni Ma'muriy kodeksimizda belgilangan 161-modda bo'yicha, ya'ni obodonlashtirish qoidalarini buzish, ikkinchisi esa ya'ni 187 alkogol jamoat joylarida alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish. Ya'ni ayrim hududlarda shu manzaralarni kuzatishimiz mumkinki, fuqarolar o'zlari bilan kelib, har xil spirtli ichimliklarni ichmoqda. Mana bu bo'yicha bizga nima deydi? Fuqarolarga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirmoqda bizga qonun doirasida va ularga profilaktik suhbat tushuntirishlar olib borilmoqda hozirgi kunda. Asosiy fuqarolardan tushayotgan eng katta muammolar, ya'ni kelganda 161-modda ma'muriy kodeksimizda obodonlashtirish qoidalarini buzish, 187-modda ya'ni alkogol mahsulotlarini jamoat joyida iste'mol qilish va 123-modda avtoulovdan axlatlarni tashlash. Asosan shu fuqarolardan, mahalliy va xorijiy turistlardan shunday muammolar duch kelmoqda biz hozirgi kunda. Men bundan tashqari ham ko'rdim, axlat tashlab ketishlar ham ko'zda tutilgan ekan, shunaqa joylarga ham ko'rdik. Bu bo'yicha nimadir aytib bersiz, nima ishlar qilinmoqda hozir ularni oldini olish bo'yicha? Hozirgi kunda mana xavf turizm ta'minlash boshqarmasi tomonidan yangi binomiz ishga tushildi. U yerda vaziyatlar markazimiz bor. Ya'ni butun Bo'stoliq tumanida dam olish maskanlari yoki boshqa joylarda o'zimizda kuzatuv kameralarimiz o'rnatilgan. Bu kuzatuv kameralari orqali biz tunu kun navbatchilik qismidagi xodimlarimiz ularni kuzatib turishadi. Ya'ni fuqarolar kelib ketishi, xorijiy turistlar kelib ketishini, agar biror bir ko'ngilsiz hodisa yoki axlatli bo'lsa, u yerga zudlik bilan xodimlarimiz yetib boradi. Bundan tashqari har bitta kelayotganda, Toshkent shahardan kelayotganda asosan ya'ni plakatlar o'rnatilib, plakatlarda shu obodonlashtirish qoidalarini buzsa qanday ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirish, tushuntirish, ya'ni profilaktik suhbatlar o'tkazish to'g'risida bir qancha narsalar berib borilgan. Bundan tashqari obodonlashtirish bilan hamkorlikda yo'l chetidagi yoki yo'llarga qutlar o'rnatib borilyapti. Ya'ni turistlar kelganda o'sha axlatda bo'ladigan bo'lsa, o'sha qutiga tashlab ketish uchun ishlar olib borilmoqda hozirgi kunda. Demak, u situatsion markaz 24/7 rejimda ish olib boradi. 24 soat kunu tun ishlab boriladi. Kunu tun u yerda navbatchilik qismida navbatchi xodimlar o'tiradi. Hozirgi kunda 6 oy davomida obodonlashtirish qoidalari bo'yicha 120 nafardan oshiq fuqaro hozirgi kunda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. 187-modda, ya'ni alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish bo'yicha dam olish ruxsatnomalarida 120 dan oshiq fuqarolarga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi.